Assalomu alaykum aziz muxlislar va yangi kirgan mehmonlar. Ortiqjon Jo'rayev kanaliga xush kelibsiz. Bugungi sonimizda arzon texnikalar bo'ladi. Yo'qsa bitta-bitta like bo'lsangiz, yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Esingizdan chiqmasin, reklama xizmatlari uchun telefon nomerlarimiz balanda. Qani ketdik birinchi texnikamiz bilan. Ana endi Samarqand viloyati Kattaqo'rg'ondan arzon T28 traktori bilan boshlab beramiz. Sostenasi udar, motor korobkada kamchilik yo'q, stator akkumulyatori bor, hamma joyi yaqinda remontdan chiqdi, biron joyida biron kamchilik yo'q. Olasiz, minasiz, umuman xarajat qilmaysiz deyaptilar. Narxiga kelsak 16 million yana kami bor kelishtirib beradilar. Telefon nomerlar pastda, telefon qilishingiz mumkin. Ana endi ideal Sostenadagi aylanma puluk sotiladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniydan 8 korpuslik 4tadan aylanadi. Sostenasi ideal yangi holatda. Umuman biron joyda xarajat yo'q, juda ham kam ishlagan puluk deyaptilar. Narxiga kelsak 1500 dollar kami bor kelishtirib beradilar. Telefon nomerlar pastda, telefon qilishingiz mumkin. Ana endi arzon Sostenadagi yaxshi Sostenadagi Presa podborchik sotiladi. Markasi Rustalmach, holati idealni ishlab turibdi. 2017-yilda ishlab chiqarilgan, dokumentlari bor, biron joyida aybi yo'q. Adres Toshkent viloyati Chirchiq tumanida. Yana telefon qilib qo'ygan ma'lumotlarni o'zingiz telefonda olishingiz mumkin. Narxiga kelsak 5000 dollar bu aytiladigan narxi. Yana kamaytirib kelishtirib beradilar. Tortinmay telefon qiling. Qolgan ma'lumotlarni telefonda oling. Ana endi Samarqand viloyati Jomboydan ajoyib Sostenadagi defolyatsion OUXA bochkalari bilan sotiladi. Sostenasi yangi, atiga bir sezon ishlagan, umuman biron joyda biron kamchiligi yo'q deyaptilar. Ideal holatdagi apparat, narxiga kelsak 18 million kami bor kelishtirib beradilar. Telefon nomerlar pastda, telefon qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum tomoshabinlari. Ushbu mashinamiz Sirdaryo viloyati Xovos tumanida. Yili 81-yilgi. Motor traktordagi. Korobka zil. Zatimusda ovoz yo'q. Balonlar 100%. Narxini 55 million deyapmiz, kami bor. Hamma yo'g'iga javob. Samosval ko'taradi degan. Ramalar butbutun. Mana eshitib o'tiribsiz, gaz 53 samosvalli ma'lumotlarini. Sostenasi ideal deyaptilar. Telefon nomerlarini pastda qoldiramiz. Sirdaryo viloyati Xovosga telefon qilib qo'ygan ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Narxi 55 million bu aytiladigan narxi. Kamaytirib beradilar, yana telefon qiling. Ana endi biron joyi ochilmagan, yumezi qidirib yurgan akalarimiz uchun Samarqand viloyati Pastdarg'ondan garantiyalik yumezi traktori sotiladi. Korobka, motor, biron joyi ochilmagan, balonlari yangi, 4 tavuq ham olasizu minasiz. Ko'p ishlamagan texnika deyaptilar. Narxi 35 million, kamaytirib beradilar. Telefon nomerlar pastda, telefon qilib o'zingizga kerakli ma'lumotlarni bemalol o'zlaridan olishingiz mumkin. Ana endi yangiday tesor qidirib yurgan akalarimiz uchun Surxondaryo viloyati Denovdan Sostenasi ideal holatdagi traktor sotiladi. Har tomoni bir boshdan remontdan chiqqan, 1989-yilda ishlab chiqarilgan. Umuman rasxod yo'q, olasizu minasiz deyaptilar. Yana telefon qilasiz, o'zingizga kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin bu tesorigimiz uchun. Narxiga kelsak 35 million bu aytiladigan narxi, kanishna yana kamaytirib beradilar. Telefon nomerlar pastda, telefon qilishingiz mumkin. Ana endi Kamazga qiziqqan akalarimiz uchun bo'ladi. Kamaz olaman deb yurgan akalar uchun ideal Sostenadagi Samarqand viloyati Kattaqo'rg'ondan 1988-yilda ishlab chiqarilgan Kamaz. Yoqilg'isi, metan, dokumentlari hammasi joyida, umuman biron joyida biron kamchilik yo'q, daji balonlarigacha yangi deyaptilar. Olish kerak, minish kerak. Narxiga kelsak 10000 dollar yana kami bor kelishtirib beradilar. Variantga so'ragan akalarimizga mana variantga ham beramiz, yetsicha gaplashsak dedilar. Telefon nomerlar pastda, telefon qiling. Variantga ham beradilar Kamazni.
Ana endi kombaynlarga zapchaslar bo'ladi. Juda ham kam yo'q, juda ham kam topiladigan zapchaslar Xorazm viloyatida bo'ladi. Siz xohlagan, siz istagan zapchaslarni luboyni topamiz deyaptilar. Yenisey Class luboy zapchasi bor 100% garantiya. Narxlarini telefonda aytib eshitamiz, yoqsa kelib olib ketasiz deyaptilar. Akamizning telefon nomerlarini pastda qoldiramiz. Luboy zapchas kombaynga kerak bo'lsa, bemalol tortinmay telefon qilasiz. Bo'lsa akamiz ajoyib qilib topib beradilar, borib olib kelishingiz mumkin. Tortinmay telefon qiling, telefon nomerlar pastda. Ana endi mana shu yerda ko'rib o'tirgan moslamani zavodskoy jo'yalaridan kerak ekan. Telefon nomerlar pastda qoldiramiz, luboy obliska bo'lsa borib olib kelamiz, narxlarini telefonda aytib eshitamiz deyaptilar. Bo'lsa uyingizga yotgan bo'lsa telefon qiling. Luboy obliska bo'lsa ham narxlarini kelishib bilsak 9 ga qo'yib borib olib kelaman deyapti. Telefon nomerlar pastda, telefon qilishingiz mumkin. Qashqadaryo viloyati Kosondan Tetezini zo'ri bo'ladi. Tetezi 84-li so'lik, hamma joyi radnoy, bron joyi o'chilmagan. Texnika turgan texnika deyaptilar. Bitta odam halor pokiza mingan ekan. Yili 2002-yil ekan, hamma joyi atlishni, umuman bron joyida rasxod yo'q deyaptilar. Vomlari ishlaydi, motori qara motor, 1 gram ham moy yemaydi. Rul gidravlika xuddi moshinnikiday deyaptilar. Qarochi Captiva'ni ruli ham munikida emas deyaptilar. Narxi 45 million ekan, yana kami bor kelishtirib beradilar. Qolgan ma'lumotlarni telefonda olishingiz mumkin. Bundan tashqari bu akamizda ajoyib Sastayanadagi tilichka prishiblari bor ekan. Buni ham Sastayana satilishni setkalari bor, umuman bron joyida. Xarajat yo'q, ramalari butun. Bu tilechkamiz ham yangi vipuska, qarochi yangi deb ma'lumot qoldirganlar. Narxi kelsak 18 million, kami bor kelishtirib beradilar. Qolgan ma'lumotlarni Qashqadaryo viloyati Kosonga telefon qilib olishingiz mumkin. Tortinmay telefon qiling. Qolgan ma'lumotlar telefonda. Dalada bug'doy pishganda, paxta terimi kelganda, salarga qo'ying, salarga. Bitta like bosib qo'yasiz. Kanalimizga birinchi marta bo'lgan mehmonlarimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni maslahat beraylik. Eng yangi videolarimiz sizlarga ham birinchilardan bo'lib boradi. Like bosib qo'llab-quvvatlagan hamma obunachilarimizga kattadan katta rahmat. Sizlar ham bo'lsa traktorlar, texnikalar, spes texnikalar, luboy texnika tashabbus texnikalaringizni sotishga biz yordam beramiz. Sizlar atiga bitta banglatib like bosasiz, tamom. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, mabodo.